Mana sizga 600 ming, чётко qilib, hamma narsasi bor sarpa qilib beringchi. Ja arzonni maqtavoslar yo'q. Qani, arzonga ham qilib bera olasizmi? Xo'p, bo'ladi. Birinchi bo'lib hidlari zo'r bo'lgan atirimizdan qo'shamiz. O'sha trendda bo'lgan Pink Passion'dan гель для душ sprey losyondan ham qo'shamiz. Makiyajingizni zo'r yotqizib beradigan Emily baza. Yuzingizni ideal yopadigan Emilydan тоналка. Yuzingizda 24 soat turib beradigan Emilydan pudra. Shunaqa ranglari asal bo'lgan тени larimizdan ham qo'shamiz. Kiprigiga ideal объем beradigan тушь. Ham подводка, ham qalam bo'lgandan ham qo'shamiz. Ikkitasi bittada. Qoshiligi geldan ham qo'shamiz. Qora rangi. Ikkitasi bittada bo'lgan консилер bilan yuzga konturdan ham qo'shamiz. Labinglarda чётко turadigan pomada va konturni ham qo'shib yuboramiz. Qilgan makiyajinglarni o'chirish uchun пенка ham qo'shamiz. Haftada bir marta ishlatish uchun пилинг гель yuzinglar uchun. Va albatta yuzinglarni namlovchi krem ham qo'shamiz. Qo'linglarni yumshoq qilib beradigan Pink Passion'dan qo'l krem ham qo'shamiz. Narxi 7 talik кисть набор imizdan ham qo'shamiz. Qaranglar, qanaqa chiroyli bu. Sovg'asiga shunaqa спонж набор dan ham qo'shamiz. Rostdan ham shu yerdagi hamma narsa 600 ming bo'ldi. Tez kelib Ko'kozdan sarpa набор yig'ib ketinglar. Ham бюджетный, ham sifatli bo'lgan narsalar bizada. Manzilimizni Telegram kanaldan topsanglar bo'ladi yoki telefon nomerlarimizga telefon qilib bilib olsanglar ham bo'ladi. Sizlarni Ko'kozda kutib qolamiz.